Assalomu alaykum, ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari, bizning kanalimiz obunachilari, navbatdagi ishimiz Samarqand shahrida. Qiltganishlarimiz sizlarga manzur bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, like va podpisatsiya bosib qo'yishingizni so'rab qolamiz. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol, murojaat, zakazlaringiz bo'lsa, opisanaga telefon nomerimiz yozib qoldiramiz. Bemalol murojaat qilishingiz mumkin. Xo'p, razmerimizni, buzunamizni qisqacha tushuntirib o'taman. Joyimiz obshi balandligi 4 metrga bo'lgan. Xo'p, 25 ta ustupenka 16 santimetrdan tushgan. Eng tor joyimiz 1.40, eng keng joyimiz 2.20. Eng mana boshidagi ikkita ustupenkasi. Xo'p, bunga armatura ishlatilgan. Begobod 12 li armaturasi ishlatilgan. Aylana bo'lgan joyda bu yer. Bu yer esa o'sha ochiq hol. Bu uchastkada 5-4 ta zinasini qilganmiz. Hozir bir chekkadan hammasini ko'rsatib o'tamiz. O'ta go'zal chiqqan. Shunaqa zinalar, shunaqa uylar qurishni niyat qilganlar albatta lak bosib qolasiz degan umiddamiz. Arzimagan mehnatimizni qadrlab quvvatlab obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Bu yerlar o'sha standart 1.20, 16 santimetr balandlikdan 30x16. Bu yer o'sha hozir aytganimda aylana bo'lgan joyda. Bu yoq tomoni, bu yoqqa tushish. Bu yerda esa plashatkasi. Bu yog'i esa tushish. Ammo boshdagi ikkita stupenkasi. Tashqariga fasadni 15 ga, 1.20 30 ga tushgan. 5 ta stupenka tushgan bu yerda. Plashatkasi zinasi. Bu yog'idan xuddi shunaqa. Podvalga tushish zinasi. Biyam şu, yine ki burayı kırma. Balantlığı 15'ten düşken, ayak boyadan ise 30'dan. Bu ise padavalı zinası. Taşkırdan padavalıya pajarını yıkotka çürüp çıkış zinası. Ber diyorum. Podvalni zinaga obязательно shunaqa baridir quyish kerak. Ko'pchilik aytadilar ki, blog yoshlar ki blog ham balki bo'lar, lekin bir baridir quyish kerak shunaqa beton. Buzinamiz. Osmazini, stoyka, stoykasi yo'q, o'zi turadi. Bu ichkaridagi zinamiz, yana bitta zinamiz. Podvalga tushishi ham bor, bu yoqqa chiqishi ham bor tepaga. Bu ham o'sha standart bo'yicha tushgan, 15ga 30dan tushgan. Plashatka. Tagi tekis buni ham. Yonlari. Ko'pchilik shu narsaga e'tibor bermaydi, ko'p joyga boramiz. Boshqa stupenka net o'qib qo'yadi.
ele baland bo'lib ketadi, ele mana kalta bo'lib qoladi. Buni hozir pastga qo'yilgani sababini tushuntirib o'taman. Bu yerga tupli pol, stiyajka haqqilari bo'lib, mana bu stipenka bir xilda bo'ladi. 15 santimetr bo'ladi. Balandligi shuncha stiyajka, pistiyajka hammasi ko'tarilib, tekis bo'ladi. Ko'p joyda e'tibor beraman. Buni stiyajka tupli polni hisobini olmasdan qo'yib ketadi. Yana keyin uy egasi tupli pol stiyajka qo'ydirganda, birinchi stipenka 20, 18, 19, 22 bo'lib qoladi. Shu narsaga e'tibor berishini so'rab qolamiz. Bu esa shu qiltqashimiz. Bu hozirgi ishlarimiz Samarqandda. Samarqanddagi obyektlarimizdan biri. Nariga tomonda ham podvalga tushish bitasini qilganmiz. Buni esa asl ko'rinishi shundoq. Hech ikkilanmasdan sizlarni o'sha qanaqadir qiziqtirgan savollar bo'lsa, telefon nomerim bor. Hali ko'pchilik telefonni ko'tarolmay qolsam, Telegram, WhatsAppdan yozib qo'ysanglar, biz atini javob qaytaramiz. Rolda bo'laman ko'proq. Ish yuzasidan biror kishi bilan gaplashib turgan bo'lsam, ololmayman. Bunga ming bora uzr so'rayman. Shu hozir aytganimda, ikkita nomeram ham bir xil, bittasi 99, bittasi 93. Ikkalasida ham WhatsApp, Telegram bor. Rossiyada yurgan akalarim, Yaponiyada, Rossiyada, Koreyada, Xitoyda yurgan akalarim uchun, Amerikada yurgan xatlar uchun. Bemalol o'sha internetdan telefon qilib yozib qo'yishingiz mumkin. Vaqt bo'lganda albizatini qarab javobimizni aytamiz, aka. Kimlardir bizani narximizni qimmat, qimmat dedi. Konechno qimmat bo'ladi. Arzon narsa, kachitosiz narsa qildirgandan 2 marta, 3 marta perodelka qilib, 1 marta luch qildirish kerak, ozgina achchiq chaynab qildirish kerak. Deb o'ylayman, bilmadim yana qanaqa. Ko'p joyga borganimizda narxing qimmat ekan aka, saniki 800 ming, 900 ming ham qilishyapti-yu deydi. Ha, to'g'ri, bekitmayman, qilishayotgandir. Lekin bizga to'g'ri kelmaydi. Kimgadir qimmatli qilishi mumkin, kimgadir arzonlik qilishi mumkin bizana narximiz. Gap pulda emas. Gap o'zini inson mehnatini qadriga yetishda. Bu yerda zinasini, apalovkasini yechilgandan cho'ldim. Bu yerda ustala ishlab bu yoqqa. G'ishirishdi. Endi xudo xolasa bu yerdan yana ikkinchi tajinikini qilamiz. Mana o'zini ko'rib guvohi bo'lgandek. Mana. Zinamizda taglari mana. Bir xil. Samarqand territoriyasida Samarqand, Qarshi, Qashqadaryo, Shahrisabzda shu xizmatlar bo'lsa, mana shu bola boradi o'zi. Jamolxon boradi o'zi. Qanaqa xizmatlaringiz bo'lsa? Bu yer tashqari fasadi ham bor. Fasadini endi bu yoqda butkandan keyin qilamiz. Ichkarida ham bitta zinani qilib bo'lib keyin qilinadi fasad zinasini. Bu yerda uy yo'llar ko'rinishi. Bu yerda o'sha fasadning zinasi bor. Bu yerlar butkandan keyin bu yog'ini qilamiz. E'tiboringiz uchun hammanga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Ishlar bilan charchamayiz. Soqqani bosinglar deydi-yu. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'lishingizni so'rab qolamiz. Rahmat.